Nihoyat uzoq qidiruvdan so'ng u izlaganini topdi. Xaroba kulba ichidagi olov yonida haqiqat o'tirardi. U bunchalik qari va yuzlari burishgan kampirni umrida birinchi marta ko'rayotgandi. Haqiqat sizmisiz? Qari kampir tantanavor bosh silkidi. Sizni uzoq izladim. Siz haqingizda butun dunyodagilarga nima deyi? Kampir javob berdi. Ularga meni yosh va sohibjamol deb aytdi.